Assalomu alaykum. Achitqidan navoiychilik va spirtli mahsulotlar tayyorlashda foydalanish. Achitqi ovoz tuman shaklida joylashgan mikroorganizmlar bo'lib, ular oziq-ovqat sanoatlarida ko'p qo'llanadigan organizmlar hisoblanadi. Ular uch xil yo'l bilan ko'payadi, ya'ni kurtaklanish, vegetativ va jinsiy yo'l bilan ko'payadigan organizmlar hisoblanadi. Achitqi zamburug'laridan ko'p oziq-ovqat mahsulotlar tayyorlashda foydalanamiz. Masalan, sut mahsulotlari, pivo, vino, novoychilikda shirinlik, qandolat mahsulotlari tayyorlashda ko'p qo'llaniladi. Ya'ni sut mahsulotlari tayyorlashda masalan sutimizni oladigan bo'lsak, biz sutimizga hech qanday achitqi qo'shmaydigan bo'lsak, havo muhitidagi ba'zi bir mikroorganizmlar ularni zararlaydi va sutimizni keyin qizdirmoqchi bo'lsak, bu yerda achish jarayoni kuzatiladi. Ya'ni sutimiz ikki qismga, quyuq va suyuq qismga ajralib qoladi. Ya'ni suyuq qismi sut kislotasi va quyuq qismi tuvorik hosil bo'ladi. Tuvorikimiz inson organizmida yuqori energiya beruvchi mahsulot hisoblanadi. Masalan, tuvorik o'ziga to'xtaladigan bo'lsa, masalan, insonlar yoshi o'tgan sari, keksargan sari suyagidagi fosfor va kalsiy miqdori kamayib ketadi. Bu mahsulot esa insonda fosfor va kalsiy miqdorini teng miqdorda ushlab turuvchi mahsulot hisoblanadi. Shuning uchun bizlarni hayotimizda eng yuqori o'rinlarda turadigan sut mahsulotlari va achitqi zamburug'i hisoblanadi. Achitqi zamburug'i ishtirokida har xil turdagi bizlar mahsulot olishimiz mumkin. Masalan, kefir, qatiq, suzma. Endi pivo mahsulotlariga to'xtaladigan bo'lsak, pivo mahsulotlari ham shu mikroorganizmlar, ya'ni zamburug'lar orqali bug'doyni yoki arpa mahsulotlarini, ya'ni poholini mikroorganizmlar orqali zararlantirib, ya'ni bijg'itib olinadigan mahsulot hisoblanadi. Bu mahsulotlarda, ya'ni uglevodni spirtli mahsulotlargacha parchalab beruvchi organizm hisoblanadi. Pivo mahsulotlari spirt miqdori uncha yuqori bo'lmagan mahsulotlar hisoblanadi. Bularda 3-4%dan 6%gacha spirt miqdori bo'ladi. Ya'ni selosga to'xtaladigan bo'lsak, bu uy sharoitida, ya'ni xandak qozib bostirilib, ustiga suv quyilib, mahkam havo kirmay tayyorlanadigan mahsulot hisoblanadi. Buni chorva hayvonlarda, ya'ni uy hayvonlarida ko'p qo'llaniladi. Bunda chorva mollariga yuqori, ya'ni energiya berib, ya'ni go'sht yig'ishini va sut yig'ishini hisoblanadi. Bunda uglevodni sut kislotasigacha parchalaydi. Ya'ni sut kislotasi degani bu yarim sut degani. Ya'ni bu sut kislotali oziqani iste'mol qilgan hayvonlar ko'p sut berishi va ko'p vazn yig'ishi kuzatilgan hisoblanadi. Vino mahsulotlariga to'xtaladigan bo'lsa, vino mahsulotlari o'zi achitqi nima? Achitqi bu qandli muhitda o'sha havo tarkibidagi, ya'ni o'simliklar bargidagi hujayralar suyuqlikka tushishi, ya'ni qandli suyuqlikka tushishi orqali bu yerda bijg'ish jarayoni ketadi. Bijg'ishda suyuqlik yuzasida kubiklar hosil bo'ladi. Bu kubiklar hidlaganimizda alkogol hidi keladi, ya'ni bu achitqi zamburug'i bilan zararlangan suyuqlik hisoblanadi. Achitqi zamburug'i bilan zararlangan suyuqlik spirt hosil qiladi, ya'ni spirt bilan karbonat angidrid hosil qiladi. Bunda bizlarga o'sha qandli muhit nima? Masalan, uzumni oladigan bo'lsak, uzum suvi qandli muhit hisoblanadi, olma suvi shu kabi, ya'ni mevalarning suvi qandli muhit hisoblanadi va bizga pivo, vino, sharob mahsulotlari tayyorlashda ko'p qo'llaniladi. Vino mahsulotlari spirtlik miqdori aroq kabi bo'lmaydi, lekin spirt miqdori 5-6%dan 13-14%gacha spirt miqdori bo'lishi kuzatilgan. Bu spirt miqdori bo'lishi o'sha tayyorlanadigan mahsulotga borib taqaladi, ya'ni uzumning turi, navi va qaysi mintaqada o'stirilganiga boradi. Masalan, O'rta Osiyoda ko'p vino mahsulotlari, alkogol mahsulotlari ishlab chiqariladi-yu, iste'mol ko'p qilinmasligi bilan nazarda tutiladi. Ya'ni Yevropa davlatlarida ko'p vino, aroq mahsulotlari iste'mol qilinadi. Vino mahsulotlari o'zimizda, ya'ni
Markaziy Osiyoda O'zbekiston mintaqasida ko'p iste'mol qilinmagan bilan, lekin O'zbekiston vinosi yuqori o'rinda turadi, chunki bizning yurtimiz ser quyosh tabiati o'ziga xos bo'lganligi uchun bizning yurtimizda o'sgan o'simliklardan, ya'ni uzumlardan olingan vinolar o'ziga xos vinolar hisoblanadi, chunki hidi, rangi, ta'mi bilan o'z o'rniga va o'z mavqeiga ega vinolar hisoblanadi. Vino mahsulotlari doim ovqatdan so'ng oz-oz miqdorda iste'mol qilish kerak hisoblanadi. Achchiq zamburug'larni, ya'ni achchiq zamburug'larni ba'zi bir idishlarda saqlanadi. Bu idishlar havo muhitidan cheklab qo'yish uchun saqlanadi, chunki zamburug'larga, ya'ni mikroorganizmlarga kerakli muhit degani bu kislorodli ozuqa bor muhit, bu ularga kerakli muhit hisoblanadi. Shuning uchun ularni havo muhitidan cheklangan holatda saqlanadi. Birorta mahsulotlar, masalan, Angel nomi bilan mashhur bo'lgan bizlarga xamir turish, ya'ni achitqimiz bor. Bu achitqimiz presslangan va polietilen paketga joylangan, havosi so'rib olingan hisoblanadi. Ya'ni bu havo qolishi o'sha zamburug'imizni tez buzilishiga olib keladi. Bizlar o'sha achitq zamburug'lardan juda ko'p taomlarda, ya'ni non mahsulotlari tayyorlashda juda ko'p foydalanamiz. Non mahsulotlaridan tashqari, ya'ni pishiriqlar, pirojniklar, pirojniklar, tort, barcha undan tayyorlanadigan mahsulotlarga bizlar achitqi, ya'ni xamir turish birojalar qo'shamiz. Bu inson hayotida juda kerakli mahsulot bo'lib, juda qadimlardan ham bu achitq zamburug'lardan foydalanib kelishgan. Masalan, achitq zamburug'lardan oladigan bo'lsak, ayron, qirmiz mahsulotlarini oladigan bo'lsak ham, bular ham achitq zamburug'lar orqali, ya'ni bijig'ib hosil bo'ladi. Ya'ni bu tuya sutidan ayron, qumron deyiladi. Ularni tayyorlash ham o'sha salqin muhitda, ularga qulay bo'lgan sharoitda saqlanadi. Bularda spirt ham, oz miqdorda spirt ham hosil bo'ladi. 1-2-3%gacha tuya suti, ya'ni o'sha qumronlarda spirt borligi kuzatilgan. Spirt mahsulotlar, spirt, ya'ni non tarkibida ham spirt bo'ladi, lekin bulardan, masalan, nonlardan kvars ichimliklari tayyorlanadi. Kvarslarda ham 1%gacha spirt mahsulotlari kuzatilgan. Non mahsulotlarimizga bizlar achitq qo'shimiz non mahsulotlarimizni ta'mini shirin qiladi, ya'ni uni juda ko'tarib beradi, vaznini, ya'ni abyomini oshirib beruvchi hisoblanadi. Achitqlar o'zida zararli organizm bo'lgan bilan bizni non tayyorlashda juda kerakli hisoblanadi. Nonning yaltiroqligi, qarsildoqligi, shirin ta'mda bo'lishini achitq zamburug'lari nima qilib beradi. Har xil turdagi pishiriqlar tayyorlashimizda, chipslar tayyorlashimizda hammasiga achitq zamburug'i qo'llaniladi, ishlatiladi. Achitq inson hayotida yuqori mavqeda turadi, chunki bu achitq bo'lmaganda edi non mahsulotlari tayyorlaganimizda ularning ko'tarilmasligini, juda bech bo'lishini, yeyishda qiynalishimizni, masalan, qari insonlar bech bo'lgan non mahsulotlarini iste'mol qilishda qiynaladi. Shuning uchun bu achitq orqali qo'shib turgan mazza berilgan nonlarni iste'mol qilish juda yoqadi. Masalan, pirojniklarni oladigan bo'lsak, ular abyomi baland, kavak holatlarda bo'ladi. Ya'ni o'sha yeyishda osonlik, shirin ta'm bo'lishi bilan ajralib turadi. Achitqlarimiz o'zi uch xil nimada bo'ladi, holatda bo'ladi. Ya'ni prislangan, bu drojalarimiz xamir turishdan prislangan, suyuq va kukun holatida bo'ladi. Bularni prislangan va suyuq quyuq holatdagilari o'sha havo muhitidan cheklab qo'yiladi.
Ya'ni bu insonga bir qulay sharoit bo'ladigan bo'lsa yoki hayvonga ham qulay sharoit beradigan bo'lsa, bu ozuqaning yetarli bo'lishi, toza havo bo'lishi bo'ladigan bo'lsa, masalan, o'simliklar bilan oziqlanadigan hayvonlar o'simliklarning ko'p bo'lishi deyilgan bo'lsa, bu zamburug'larimizga o'sha havo kislorodining ko'p bo'lishi, qandli muhitning ko'p bo'lishi bularga qulay sharoit hisoblanadi. Qulay sharoit degani bular o'sha tez bo'linib, tez ko'payadi. Achchiq zamburug'larimizni boshda 3 xil yo'l bilan ko'payadi dedik, ya'ni 3 xil yo'li. Birinchi yo'li kurtaklanish orqali, ya'ni avvalsimon hujayradan o'sha membra hujayra membranasidan kurtaklanish, ya'ni ikkinchi hujayraning o'sib chiqishi, bu kurtaklanish yo'li bilan ko'payish deyiladi. Kurtaklanish yo'li bilan ko'paygan zamburug'lar ona hujayrasidan ko'p vaqtgacha bo'linmaydi, uzilmay kurtaklanib, ya'ni daraxt shoxiga o'xshab kurtaklanib ko'payadi. O'sha kurtaklanish ko'payish jarayonida, masalan, xamirimizga qo'shilgan achchiqni bizning xamirimizni abiyomini ochib ko'paytiradi, ya'ni karbonat angidridni hosil qiladi. Karbonat angidrid esa o'sha xamirimizni abiyomini oshirib, uni kovak holatga keltirib beradi, ya'ni shishiradi. Shishib chiroyli holatga keladi. Ikkinchi ko'payishimizga keladigan bo'lsa, achchiq zamburug'ini jinsiy yo'l bilan ko'payadi, ya'ni ikkita mikroorganizm bir-biriga yaqinlashadi va jinsiy yo'l bilan, ya'ni ular irsiy almashinadi. Irsiy almashingandan keyin esa ularning bitta organizm hosil qiladi va o'sha bitta organizm ko'p bo'laklarga bo'linishi bilan keyin parchalanib ketadi. Shu bilan ikkita achchiqdan achchiqdan milliondagacha achchiq zamburug' hosil bo'ladi. Uchinchi yo'li esa vegetativ ko'payish, ikkiga bo'lib bo'linish yo'li bilan ko'payish hisoblanadi. To'g'ridan to'g'ri achchiq zamburug'i teng ikkiga, ya'ni hamma hujayralarni teng ikkiga bo'linish yo'li bilan ko'payadi. Achchiq zamburug'larni, ya'ni o'sha xamir turishlarda, qandli muhitlarda o'zgarish hosil bo'ladi. Ya'ni birinchi marta Lyuy Pasteur 1857 yilda bu o'zgarishni kuzatgan va sababini topib e'lon qilgan. Uning fikricha, bu jarayonni achchiq deb ataluvchi bir hujayrali o'simlik sodir qilgan degan farazlarga tushilgan. Achchiq zamburug'lari ya'ni zamburug'lar oilasiga mansub bo'lib, avval dumaloq qismon shakldagi rangsiz zarrachalar hisoblanadi. Ular bakteriyalarga nisbatan kattaroq bo'lib, ammo barib kattaroq bo'lib, ularni bir tekis bir chiziqda chizmoqchi bo'lsa, uni kattaligini bilmoqchi bo'lsa, ya'ni 1200tasi yoki 1600tasi 1 santimetrdan kela oladi. Achchiq zamburug'lari o'zidan o'sha achish jarayonida invertaza degan fermentni ishlab chiqaradi. Invertaza fermenti achchiq ferment, ya'ni achchiq moddasi deyiladi. Bu oziq-ovqatga o'ziga xos hid beradi va hid berib ta'm berishni ta'minlaydi. Inson achchiq zamburug'laridan navoiychilikda, boshqa ishlab chiqarishlarda, ya'ni pishiriq ishlab chiqarishlarda, pirojnoy ishlab chiqarishda keng foydalaniladi. Endi achchiq zamburug'iga to'xtaladigan bo'lsak, bu drojalardan, ya'ni xamir turishlardan, achchiqlardan inson hech qachon kech olmaydi, chunki insonga juda kerakli va foydali mahsulot hisoblanadi. Bu bizni nonimizni o'sha ta'm berishi, abiyomini oshirib berishi va boshqa nimalar berishi juda kerakli hisoblanadi. Bizlarni hayotimizga juda kerakli mahsulot hisoblanadi.
Yani keyingi ishlab chiqarishda, ya'ni funksional mahsulotlar tayyorlashda achchiqlarning yangi turlarini o'ylab topish, ulardan keng qo'llanish va boshqa nima deydi, sohalarda qo'llashga imkon yaratadi. Achchiq demak bizning hayotimizdan ayrilmas mahsulot, ya'ni ayrilmas mikroorganizm ekan.